Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Fermer aka-ukalarimiz uchun mana shunday 11-15 motorlarimizdan tashqari uzoqroq masofaga yoki bo'lmasam jicha balandroq joylarga olib ketadigan birorta nasoslaring bormi degan aka-ukalarimiz uchun klassik firmamizga tegishli mana shunday 150 litrlik nasosimizdan kelgan, ko'rishinglar mumkin. 100% garantiyali, 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Ham bu tortmaga, ham starterga ham bemalol o'tadi. Starterlari ham joylashgan, mavjud. Orqa tarafida akkumulyatorlargacha bor. Xo'p, akalar, buni расход iga kelyapti bo'lsa, расход i 1 litrgacha ham расход qiladi, солярка ga ishlaydi. 200 куба suv tashlab beradi, ya'ni bu 200 tonna degani, akalar. Albatta, mana belkalarni ham ko'rsatib o'tib ketaman, bu yolg'on emas. 15 metrga balandlikka olib ketsalar ham bo'ladi, 6 metrdan so'rib oladi, akalar. Garantiyasi bor. Bunday ballonlari ham joylashgan, bemalol dalada olib ketsalar ham bo'ladi, ko'tarib yursalar ham bo'ladi, akalar. Xo'p, narxiga kelyapti bo'lsa, akalar, 700 dollar qilib beryapmiz. Bundan kichkinaroq varianti bo'lgan 100 talik klassik motorimiz bor. Bunimiz esa, akalar, mana belkasini ko'rsatib o'tib ketaman. 31 metrgacha maksimal balandlikka olib kelsalar ham bo'ladi. 96 куба suv tashlab beradi. Og'zi 100 talik 8 metrdan so'rib oladi, akalar. Bunda ham garantiyasi bor. Narxiga kelyapti bo'lsa, 410 dollar qilib beryapmiz. Kam kattaga bor. Bunda ham mana g'ildiraklar joylashgan, bemalol ko'tarib dalada olib kelsalar ham bo'ladi, o'zlari ham qiynalmasdan. Bunda ham starterlar joylashgan, ham tortmada ham ishlasalar ham bo'laveradi, akalar. Bundan ham yaxshirog'i variantimiz bor. Gorizont firmamiz, lekin bunda oyoqlari yo'q. Birorta Laboga yoki bo'lmasa birorta skuterga moslab olsalar ham bo'ladi. Tagiga birorta ballon qo'yib olsalar ham bo'ladi. Xo'p, akalarim, buni narxi kelyapti bo'lsa, 400 dollar qilib beramiz. Bunda ham, akalar, 90 куба suv tashlab beradi. Starterlari bor, mavjud, joylashgan, mana ko'ryapsizlar. Ham tortmada ham ishlasalar ham bo'ladi. Xo'p, akalar, buni 400 dollar qilib beryapmiz. Voha tarafga доставка xizmati qanday bo'ladi degan akalarimiz uchun tanish Isuzulardan chiqartirib beriladi. Garantiyalari bor. Bemalol yetkazib beradi. Xudo xohlasa, narxlari bexijolat, bemalol murojaat qila olasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Manzilimiz To'qaying bozor. Pastda nomer qoldiraman, bemalol telefon qilib bilib olishinglar mumkin, akalar.